Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidda edilar, bir odam keldi. Shunday cho'kkaladida duo qildi. "Ya Robbim, meni farzandim kasal" dedi. "Robbim, farzandimga shifo ber. Ishim yurishmayapti, ishimni to'g'irla. Menga u kerak, bu kerak, bu kerak, u kerak" dedi. Allohu akbar dedi, masjiddan chiqdi-da ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Duo qilishlikka ozgina shoshildi dedilar. Nega shoshildi? Qanday shoshildi? Qanday qilsin duoni? Desalar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duo qanday qilinadi? Duo qilinayotgan vaqtda avval Allohga hamd aytilinadi. Undan keyin payg'ambarga salovat aytilinadi. Undan keyin duolar so'raladi. So'ralganda ham din va dunyo baravar so'raladi. 5 ta dunyoviy ish so'radingizmi, 5 ta oxiratingizga so'rang.